bu meni shaxsiy hayotimda juda katta tarix. O'zimcha bir nimalar qoralardim, o'zimcha yozardim. Dadamni satrlari menga bir vasiyatdek. Bular hammasi bolaligimdan qulog'imga singan. Universitetga imtihonsiz kirish imtiyozini qo'lga kiritgandim. Bir achchiq haqiqatni aytaman, shoirni qizi ekan, bu oladi degan fikrlar ham bo'lgan. O'zini yaxshi tushunadigan ijodkorlar uchun mukofot ahamiyatsizdek tuyuladi. Sovrindor bo'lganlar o'zini sohasida, o'zini yo'nalishida ijod qilib kelishyapti. Va o'sha kuni menga qo'ng'iroq keldi. Shahar hokimiyatiga kelasiz. Mukofot sovrindori sifatida menga ham og'ir botadi. Lekin bitta narsani alohida ta'kidlab o'tishni istardim. Ijodkorlik o'zi asli men katta bo'lgan, tug'ilgan oilada bor edi. Dadam shoir rahmatli Ravshan Fayz. Garchi 5 yoshimda o'tgan bo'lsa ham, lekin o'sha elas o'sha 5 yoshli bola xotiralarimda eslayman. Dadamni xonasi yoki dadamni ruchkasi, dadamni kitoblari yoki shoirni ijodxonasi qanaqaligi, pechatni mashinkalar. Undan keyin mana ko'z oldimda davom etgan o'sha muhitlardan biri doimiy tarzda onamni to tonggacha ro'zg'or ishlaridan ortib, dadam vafotidan keyin o'sha kitoblarni nashrga tayyorlash, o'sha mashinkani chiq ovozlari, bular hammasi bolaligimdan qulog'imga singan. Men tug'ilmasimdan oldin hatto o'sha dadamni menga atab yozilgan she'rlari tug'ilganimdan keyin o'sha satrlar yaralgan. Masalan, qahraton qishlarning qahri nimadir, achchiq ayozlari zahri nimadir, kumush kulgularing eshitsam qizim, g'urbat u g'amlarning nahri nimadir. Umuman meni ismimga atab yozgan yoki boshqa bir she'rlaridan mendan senga qolar ism qo'yganman ming saralab saylab, mayli hamma boylik to'plasin, sen ismingni yasha avaylab, xiyonatga bermagin zinhor, sotib qo'yma riyo aldovga, qoldirsalar hamma mol dunyo, senga ism qilganman sovg'a, bolam noming dunyoda bitta, ammo bir kun chuchay ganchalab, kimdir uni bermasin itga, yasha isming asrab avaylab. Xuddi bu dadamni satrlari menga bir vasiyatdek. Va keyingi yillarda ularning vafotidan keyin ulg'ayib, aqlimni tanib, mustaqil hayotga qadam qo'yib, uni nimaligini bilib va oilada to'ng'ich farzand sifatida ham farzandlik mas'uliyati, ham o'sha qaysidir ma'noda to'laqonli deb aytishga ozgina iymanaman. Dadamni shu ijod olamida to'xtab qolgan, erta so'ngan hayotini, yo'lini davom ettirish men uchun juda katta mas'uliyat bo'ldi. Oilamizda onam ham, singlim ukam ham ijodni qadrlashadi, ijodni yaxshi ko'rishadi, lekin ijodkor emas. Jurnalistika sohasida bu mas'uliyat menda davom etishi kerakligini va bu to'g'ri tanlangan yo'lligini bugungi kun yana ham ko'proq tushunyapman. Esimda 16-15 yoshlarimda o'zimcha bir nimalar qoralardim, o'zimcha yozardim. Shunchaki yozish edi bular. O'sha payt men uchun bular she'r, adabiyot uchun katta da'vodek tuyulgan. Lekin yozma deyishga vaholanki hech kim haqqi yo'q edi. Biz shu muhitda o'sganimizdan keyin shoirni qizi manku degan bir fikrlar o'zimni ichimda, bola ko'nglimda aylanardi va o'sha 2006-2007 yillarda aynan yoshlar uchun yaratilgan imkoniyatlar bugungidek juda baland bo'lmasa-da, lekin kelajak ovozi ko'rik-tanlovida qatnashib, universitetga imtihonsiz kirish imtiyozini qo'lga kiritgandim 17 yoshimda. Oradan 3 oy o'tib, Zulfiya nomidagi davlat mukofotiga Toshkent shahridan adabiyot yo'nalishida sovrindor bo'ldim. Endi bilasizmi, sovrindor bo'ldim deyish oson gapdek og'izdan chiqadi-yu, lekin ortida juda katta mashaqqat bor-da. O'sha keling shu nima sovrindorlikka nomzodingizni qo'yishda bo'lgan jarayonlar haqida ozgina gapiring. Endi u paytlar osmonlarda uchib yurgan 17 yosh, 16 yosh qiz sovrindorlarning faoliyatini ko'rardim, ekran orqali ko'rib havas qilardim. Biz ham kira olarmikanmiz degan. Lekin bitta narsani alohida ta'kidlab o'tishni istardim. To'g'ri, mukofotga sovrindor bo'lish bu katta omad, baxt, mehnat, harakat, lekin
sovrindor bo'lsam oliy o'quv yurtiga imtiyozli kiraman degan manfaat bo'lishi kerak emas. Vaholanki mukofotni eng oliy bizga beradigan maqom ham maqomlaridan biri aynan shu aslida. Magistraturaga bo'ladimi, bakalavrga bo'ladimi, aynan o'zimizni yo'nalishimiz bo'yicha o'sha grant asosida o'qishga qabul qilish imkoniyatini beradi. To'g'ri, ochiqni aytaman, masalan menda sovrindor bo'lmasam ham oliy o'quv yurtiga grant asosida kirish, buni men o'ylashga ham qo'rqardim. Kontrakt bo'lib qolish ehtimoli bor edi, lekin uni to'lashga oilamizda unaqa imkoniyat bo'lmagan, aynan o'sha yillari. Lekin yaratgan qo'llab-quvvatlab bir emas ikkita oliy o'quv yurtiga kirish imkoniyati, qo'limda ikkita grant bor edi va o'sha yillar ochiq aytaman, shunaqangi bir o'yinlar bo'lgan ekanki, bitta mukofotingizni imtiyozini to'xtatamiz, vaholanki ikkinchisidan foydalana olasiz agar qarshi bo'lmasangiz degan fikrlar bo'lgan vazirlik tomonidan va men bunga hech qanaqa qarshi bo'lmaganman. Lekin o'sha yillari baribir O'zbekistonda iqtidorli qizlar ko'p. Aynan adabiyot yo'nalishi juda qiyin edi. Tuman bosqichi, shahar bosqichi, respublika bosqichigacha o'sha qizlarni ko'rib, she'r yozayotgan respublikadan kelgan qizlarimizni ko'rib, viloyatlarimizdan respublika bosqichiga yig'ilgan qizlarni ko'rib, orqaga chekinsammi degan fikrlar ham bo'lgan. Shoirni qizi ekan, bu oladi degan fikrlar ham bo'lgan. Endi ochiq aytaman, o'sha paytlarda qo'rqqanman ham. Lekin baribir odam yuragida umid bo'lar ekan, shu sovrindor bo'lishim kerak degan va o'sha 2008-yil mart oyida javobini kutyapman, qo'ng'iroq yo'q va tush ko'rdim. Shunaqa tush ko'rdimki, tushimda joynamoz, o'tib ketyapman joynamozni oldidan. Hech kim namoz o'qimayapti-ku, yo namoz o'qilgan bo'lsa nimaga joy namoz bo'sh turibdi degan fikr o'tgandi-da va joy namozni bir burchagini nima deydi? Qayirib qo'ygandim-da. Va o'sha kuni menga qo'ng'iroq keldi. Shahar hokimiyatiga kelasiz, yig'ilamiz va Respublika Xotin-qizlar qo'mitasiga boramiz. Nima bo'ldi? Kelsangiz, o'sha yerda keyin ma'lum bo'ldi. Juda xursand bo'ldim. U yog'i endi mukofot sahnagacha bo'lgan yoqimli tashvishlar boshlangan, gala qizlar bo'lib hali bozorga borardik, bir xil tuflilar tanlash. O'sha tuflilarim hali ham bor, saqlab qo'yganman. O'sha kiyimim hali ham bor, saqlab qo'yganman. Nimalarni his qilgansiz olayotgan vaqtingizda? Shu ism familiyangiz, otangizni ismlari jaranglagan vaqtda. Mendan ham ko'ra ko'proq onam sahnada. Bu tasvirlab berishim qiyin. O'sha payt Toshkent shahridan nomzodlar orasida so'zga chiqqanman va esimda yo'q nimalar deganim. Chunki 7-osmonda uchib yuruvdim. Bilasizmi, bu davlat mukofotida hali 17 yoshar qizi, bu she'r emas edi bu yozilganlar, lekin shunchalik qo'llab-quvvatlab, e'tibor berib, ijodkor bo'laman deyapti, ijodga kirib kelyapti degan ustozlari, davlatni, komissiyani qo'llab-quvvatlovi bu katta anaqa imkoniyat edi men uchun. Va undan keyin haqiqiy hayot, haqiqiy mas'uliyat boshlanishini o'sha payt his qilmaganman. Undan keyin o'sha sovrindorlarni ko'rib, bizdan oldingi sovrindorlar bilan o'sha suhbatlar, uchrashuvlar o'tkazilganda keyin his qilganman aslida Zulfiya nomidagi davlat mukofotini mas'uliyati nima ekanligini. Bir achchiq haqiqatni aytaman, so'nggi paytlarda juda urchib ketdi. Masalan, Zulfiya nomidagi davlat mukofoti ortidagi gaplar, unga bo'layotgan munosabatlar mukofot sovrindori sifatida menga ham og'ir botadi. Lekin bu degani har kuni, har daqiqada men mukofot sovrindoriman deb ekranga chiqib, sahnaga chiqib, hamma davraga kirib borib, ko'krak urish degani emasda. Uni sovrindor bo'lganlar o'zini sohasida, o'zini yo'nalishida ijod qilib kelishyapti. Undan keyingi baland marralarni egallashyapti. Bu baland parvoz gap emas. Bevosita o'zim faoliyatimda ko'rib kelyapman. Qancha sovrindorlarni, qancha mukofotdoshlarimiz haqida birga ko'rsatuvlar tayyorlaganmiz. Endi baribir guruch kurmaksiz bo'lmaydi. To'g'ri, ayrim joylarda u tanqidlar o'rinli bo'lishi mumkin. Lekin bu degani butun boshli mukofot sovrindorlariga, mukofotdoshlarimga nisbatan tamg'a bo'lib qolishini xohlamayman. Ijod qilayotgan qizlar bor oramizda, yo'q emas. Uning ichida mana o'zim ham bevosita agar faoliyatimdan misol qilib oladigan bo'lsam, Milliy teleradio kompaniyaga ishga kirdim.
o'qishni bitirganimdan keyin magistratura bosqichida o'qidim. Mukofotni imtiyozi bilan O'zbekiston davlat jahon tillari universitetining xalqaro jurnalistika fakultetiga grant asosida o'qishga qabul qilindim. Garchi kimlarnidir ko'ziga yomon ko'ringan bo'lsam ham o'sha mas'uliyatni oqlashga harakat qildim. Bu mukofotchi, san ham Zulfiyachimisan degan gaplar bo'lmasligi uchun harakat qildim va 4-kursda O'zbekiston Alisher Navoiy nomidagi davlat stipendiyasi bo'ldim. Uni granti bilan mana magistraturani bitirdim va bugungi kunda mana yanvar oyidan jurnalistika universitetida doktorant sifatida o'qishga qabul qilindim. Bu endi bevosita imtihonlar bilan amalga oshdi. Agar rasman hisoblamasam, umumiy 19 yildan beri televideniyada faoliyat olib boryapman. Ko'rsatuvlarimni e'tirof etishadi, suhbatlarimni e'tirof etishadi. Bularni hammasida o'sha ustozlarni menga bergan ta'limi, o'sha yillari 17 yosh qizga davlatni, xalqni, xalq shoirlarini bildirgan ishonchi yotibdi-da va bugungi kungacha bundan keyin ham bu menga katta mas'uliyat. Zulfiyachimi degan gap emas. Siz ham Zulfiya mukofotini sovrindormisiz? Zulfiyangiz bormi? degan qarashlar men uchun muhimroq va o'sha mayda gap so'zlar, negativ gaplar, fikrlar hammasi men uchun pastda qolib ketadi va har bir mukofotdoshim istardimki, faqat o'sha yil uchun xizmat qilib, faqat o'sha yildagina shu mukofot esdalik bo'lib qolganini eslashlarini xohlamayman. Bu o'sish kerak. Bu degani har yil mukofot olish kerak yoki har 3 yilda, har 5 yilda biron bir davlat mukofotiga sovrindor bo'lish shart degani emas. O'sha o'zini faoliyati bilan, ijodi bilan, o'zini sohasidagi muvaffaqiyatlari bilan ishlab, ko'zga ko'rinib, jamiyatga bir foydasi tegib kelyapti. Mayli u uyda yaxshi ona bo'lsin, avvalo yaxshi ona bo'lsin. Boshqa jamiyatdagi bir sohani kasbini aytmaymiz. Shuni o'zi ham o'sha nima deydi? Hurmatni tushirgandan ko'ra o'sha darajada ushlab turgani katta muvaffaqiyat deb o'ylayman. O'zi umuman davlat mukofoti biron bir manfaat uchun harakat bo'lib qolish kerak emas-da, biron bir manfaat uchun e'tibordek bo'lib qolish kerak emas. Bu ijod qilganim uchun emas, qiladigan keyingi hayotim uchun deb agar qabul qilinsa, menimcha yana ham yaxshiroq bo'lardi deb o'ylayman. Endi kimlar uchundir mukofotlar ahamiyatsiz. Ayniqsa so'z odamlari uchun, so'zni yaxshi tushunadigan ijodkorlar uchun mukofot ahamiyatsizdek tuyuladi, lekin sizni qisman bo'lsa ham harakatingizga, qisman bo'lsa ham mehnatingizga, ijodingizga davlat tomonidan katta e'tibor berilishi, bu baribir ich-ichingizdan bo'lsa ham xursand qiladi. Uni tashqaridan bildirmasligingiz mumkin, bildirmaslikka harakat qilishingiz mumkin, lekin aynan so'zni ichidagi odamlar bilan suhbatdosh bo'lib yurganim uchun, aynan so'zni ichidagi ijodkorlar bilan katta-katta ko'rsatuvlar yozgan jurnalist sifatida bu narsani 100% ayta olamanki, har qanaqa rag'bat, har qanaqa e'tibor, har qaysi yoshdagi ijodkor uchun bu baribir tashqaridan tan olgandek ko'rinmasa-da, ichidan baribir xursand bo'ladi. Bu juda katta baxt, juda katta e'tibor deb bilaman bu narsani. Va mukofot uchun yoki rag'bat uchun emas, o'zimiz uchun, xalq uchun ijod qilsak, u mukofotlar o'sha vaqt o'tgan sari, mayli bugun bo'lmasin, mayli ertaga bo'lmasin, qachondir baribir o'zini munosib ijodkorini, munosib insonini topib keladi. Endi u paytlar men to'g'ri 17-18 yosh maktab o'quvchisi bo'lganman. Mana shu mukofot sabab birinchi prezidentimiz Islom Karimov bilan bir emas, 2 emas, 3 marotaba ko'rishganman. O'sha xotira hech qachon esimdan chiqmaydi. Davlat rahbarini yoshlarga e'tibori bugungi kungacha ham ko'p gapiramiz va o'sha kelib o'zlari ko'rishib ko'ksimdagi shu Zulfiya mukofotini to'g'irlab sizga yarashibdi qizim deganlari hali ham qulog'im ostida jaranglab turibdi va bu suratimiz hozir mana Milliy istiqlol g'oyasi kitobini 7-sinf darsligiga ham kiritilgan. Bosh sahifasida turibdi. Bu meni shaxsiy hayotimda juda katta tarix, hech qachon unutmayman va mana 2018-yil hozirgi davlat rahbarimiz bilan ham bevosita uchrashuv bo'ldi. Yoshlar nomidan shu davlat rahbarini oldida so'zga tayyorlashlari yoki so'zga chiqasan deyishlari bu mukofot sovrindori sifatida meni faqat xursand qilgan va hayotimda faqat yorug' kunlar, yorug' xotiralarni qoldirgan. Shu kungacha
shoirni qizi bo'lgani uchun mukofotni oldi degan fikrlarni ham eshitganman, unaqa gap so'zlarni ham, uni ochiq aytaman. Va mana shu nomni yuvish uchun, mana shu noo'rin fikrlarni olib tashlash uchun juda ko'p harakat qilyapman. Endi buni ustozlar o'zimga ham yoki ortimdan ham, atrofimda ham ko'p e'tirof etishadi. Hayotim mana shu jurnalistika bilan, ijod bilan bog'langandan keyin ko'p arxiv yaratishga, aynan so'zni ichidagi odamlar bilan yaxshi suhbatlar, qoladigan suhbatlar yaratishga harakat qilyapman. Hattoki eng qizig'i, o'sha kichkina paytlarim Zulfiya komissiyasida o'tirgan O'zbekiston xalq shoiri Iqbol Mirzo, Do'stlik ordeni sovrindori, xizmat ko'rsatgan madaniyat xodimi Zulfiya Mo'minova yoki O'zbekiston Yozuvchilar uyushmasi raisi Sirojiddin Said, ular bilan bugungi kunda bir tadbirlarda ishtirok etaman yoki ularni hayoti ijodiga bag'ishlangan katta ko'rsatuvlar yozamiz. Jiddiy mavzularga, jiddiy munosabatlar haqida ko'rsatuvlar yozaman-da. Shu insonlarning yonidaligim, shu insonlar bilan o'sha mavzularda suhbat qila olayotganim ijodkor sifatida meni faqat xursand qiladi. Qachonlardir bu qiz Zulfiya mukofotini olgandi-ku, eski gaplar bugunim uchun xizmat qilmay, siz Zulfiya mukofotini olgansiz-a degan bir yaxshi gaplar bugungi kunda atrofimda borligi mukofot sovrindori sifatida faqat xursand qiladi.